Assalomu alaykum. BBC ning O'zbek merosi dasturiga xush kelibsiz. Bu haftadagi dasturimizning mavzusi Talibondan bosh olib qochgan afg'onistonliklarning Iroq davlatlaridagi hayotlari, jumladan o'zbek jurnalisti va oilasining boshdan kechirganlari haqida. Afg'onistonlik jurnalist Surayo Xayrandish eri va ikki farzandi bilan toliblar qudratga qaytganidan so'ng dastlab Eronga qochib o'tgandi. Tehronga kelgach, u oilasi bilan Brazil elchixonasiga viza olish uchun murojaat qildi. Brazil diplomatlari uning arizasini xush qarshiladilar va qariyb 4 oydan keyin viza berishdi. Shundan so'ng ular Brazilga yo'l olishdi. Mamlakatga yetib kelgach, avvaliga bir mahalliy oila ularga yordam berdi. Brazil xayriya tashkilotlaridan biri esa ularga portugal tilini o'rganishda ko'maklashdi. Brazilda bir necha muddat yashagandan so'ng Surayo Xayrandish oxir-oqibat Amerika Qo'shma Ayollariga butunlayin ko'chib o'tishga muvaffaq bo'lgan. Ularning mashaqqatli safari haqida lavhani tomosha qiling. Men Surayo Ibrohimiy Xayrandishman. Afg'onistonda Milliy radio televizionda o'zbek bo'limida ishlardim. 15 avgustda Taliban Afg'oniston hokimiyatini qo'lga olgandan so'ng biz Afg'onistondan chiqdik. Chun sharoit amada belli ediki, Taliban kelishi bilan, Kobulda olishi bilan ko'proq ayollar, faol yoshlar ishdan bo'shatildi. Bizlar o'sha davlatga ishlaganimiz uchun, ayni holda madaniy faol bo'lib, jurnalist bo'lib ishlaganimiz uchun xavotirda edik, chunki bizga kelajagimiz ma'lum emas edi va qo'rqishimiz bor edi, Taliban bizlar bilan nima muomala qiladi. Bu xavotir yakka menga emas, balkim shu butun Afg'onistondagi yashayotgan ayni holda faol kishilarga bo'lgan, chunki hech kim Talibonni rejasidan xabari bo'lmagan va Talibonni kelishi ham nogironi shaklda bo'lgan va birdandan bo'ldi ki hech kim bilmay qoldi toliblar qandoq Afg'onistonga keldi, qandoq butun Afg'onistonni o'sha kontrolini qo'lga oldilar. Biz o'zimiz ham o'sha shu damda muzlab qolgan edik, nima qilishimizni bilmay. Har holda biz o'sha ishimizga bora olmadik, ayni holda ayollar ham, ayol jurnalistlar ham ishiga bora olmadi. Biz tezlik bilan Afg'onistonni tark etish reja qildik. O'zbek jurnalistlari va o'zbek madaniy faollari birga Kobulda yig'ildik. O'zbekiston elchixonasiga va turli elchixonalarga o'sha bor edilar, hanuz Afg'oniston Kobuldan chiqqan emas edilar, murojaat qildik, biroq hech biridan bizda shu musbat javob ola olmadik Afg'onistonni tark etish uchun. Ayni holda o'zbek jurnalistlarini, o'zbek faollarini hech kim, hech bir nihoyat qurilma yo nima qilmadilar, orqadoshlik etmadilar va chiqishlari uchun Afg'onistonni zamini yaratmadilar. Biz o'sha o'zimizni bor shaxsiy imkoniyatimiz bilan, o'sha bor shaxsiy nimamiz bilan Kobuldan Eronda keldik, chunki bizning o'sha kelajagimiz Kobulda, Afg'onistonga o'rtadan ketgan edi. Chunki bolalarimizni maktab uchun xavotirda edik. To'ron 7 yoshda to'ldirgan edi, u maktabga borishi kerak edi. Hamda o'zimiz oylik qat bo'lgandan keyin bizlar o'sha ro'zg'or daromadimizni topishga qiynalar edik. Shuning uchun keldik Eronda. Eronga yashamoq sharoiti yaxshi emas edi. Mojillar uchun Eron hech qanday imkoniyati yo'qdi. Hatto viza tamom bo'lganda vizani dubora tamdid qilmaydilar. Boshqa ish yo'qdi. Eron ham ko'p iqtisodiy qiyinchiliklar bilan xalqi duch kelgan. Ular o'zlari qiyinchiliklari ko'p edi. Biz Afg'onistondan chiqqanda shu tasmimimiz bor ediki, Brazil kelsa, Eronga kelgandik, biz Brazil elchixonasiga murojaat qildik. Ular bizni ko'p xush qarshiladilar va bizga viza berish uchun va'da berdilar. 4.5 oydan keyin Brazil bizlarga viza berdi va biz 5 oyga Brazilga
اوشتیک چونکه ایران ده مهاجرلر اوچون هیچ بر سهولت هیچ بر امکانات بومگن حتی سیزن ویزه وقتی نگز تولگن ده دولت سیز بلن شا یاردن برمیده که شا ویزه انگز ده تمدید قل سایز اون وقتی نجوز ارترس انگز چون حیات ایران ده قیه نیده و بس کلدیک بتامن بزلر برازیلگه کلمستن آلدن برازیل براسیگه ایش قنده نرسه بلمیده بز ایرانگه کلگنده که برازیل الچی خانسیگه مراجعت قلب ویزا درخواست برگندن کین شو فکرگه توشتی که برازیل قنده اول کده قنده جای ده بز باریکان جای بزلر اوچون مناسب جای مهی مسمه بز بو باره سوره ماغده باشلده که گوگل ترقیدن یوتیوب ترقیدن و برته یکتا دوستلر که اینترنت آرقالی برازیلگه یشیدلر برته دوستلردن اوزبکستاندن برازیلگه یشیده اونو بنان تماس آلدیک و سوردیک برازیل بعض ناخشایان خبرلر هم بزیشتیدی برازیل یخش جایم از برگه اوز خلقه آشت ایش یاخت بو طورگه هم بز خواترگه یدی قنده بولده بارسک برگه یشال هم از یشال میمز اما یعنی که فرق لده آدم ایشتگن و اوقگن بو نرسله یعنی کوز منه کورماخ که متفاوتلی بر نرسه ایده و شرایط که من ایشتگن ایدم که برازیل بر جای خطرناک و قتل با و اغرلیک بار بو نرسله با اصلا شو ایکای جریانده که من برازیل ده یشب کلگم من منده بر واقعانه کورگن یاق من برعکس خلق کوب میره بان بولر وقت بله بز افغانستاندن کلگنمز افغانستان شرایط بارسته سوریدلر بزمدن قیقداشلیک بلدردلر بزلبلن امدردلیک کورسته ده و برازیل دولتی هم بزگش کلگنمز دیک تمام اسنادلرمز تای مرایل قلده یشماغمز اوچون اقامه اوچون برته یکتا دوستلر که انترنت آرقالی بز بولمنه دوست بولگنه دی برته سه خانم پترسیو و بلا کوب یخش خوش قرشلده ایتلر کلیلر بزلرگه یاردن بیرمز تا تل ارگنگنچه و شو مسئله دورسیگه بز ایرانگه صحبت قلدیک و بز برازیلگه کلگن نره شو خانم پترسیا بز بلن کوب یاردن بیرده که برگه ینگه حیاتنه باشلسه برنچدن بزنه اوز ویلرگه آل بارده تقریبا بز برای خانم پترسیا بلن آنسه و قین آنسه نویگه یشدیم. بس بر عمرلیک دوست مز. سیزلر هم من اوچون آنم و قین آنم اوچون بر عمرلیک دوست سیز. رحمت، رحمت. Eu percebi que era uma família inteira em situação totalmente de vulnerabilidade. بس ایل کورشکنمزده اولار بود کل زعیف. یاردمگه مختاج آیل ایکنن انگلدم. ular bu yerda hech kimni tanishmaydi, til bilishmaydi, turar joylari yo'q va yo'q cho'ntaklarida pullari yo'q bir ahvolda edilar. Men ularni qabul qildim va yordam lozimligini angladim. São Paulo tashqarisidagi uyimga olib ketdim. Ilk kunlar o'sha yerda qoldilar. Keyin qaynonamning uyida yashashdi. Nasrat tezda ish topdi va ishxonasi yaqindan uy ijaraga oldi. Hamda bolalarni maktabga joyladi. Men juda xursand bo'ldim, faxrlandim, chunki ular butun boshli hayotlarini ortda qoldirib kelishgandi. ular bu yerga ishlash va hayotlarini o'zgartirish uchun kelishgandi va buni uddalashyapti. Immigration centerga bir xonim dega Elizichi dedi, uni mana tanishdik. U ham juda mehribon xotin, bizni shu kompaniyaga ishni boshlaganda shular bilan tanishtirdi. 2017 yili muhojirlar markazida ish boshlaganimdan beri biz birinchi marta bunday vaziyatga duch keldik. Boradigan joyi yo'q. Portugal tilini bilmaydigan va hech qanday narsasiz oilani qabul qilish. Shu bois bu biz uchun juda qiyin edi. Lekin biz ularga yordam bera oldik. Ular ajoyib odamlar va biz ularga bog'lanib qoldik. Uns fofos, a gente se acabou se apegando, né, a essas Bizlar Brasilga kelgandan so'ng shu immigration centerga bizlarga portugiz klassi sinfini oldilar tili o'qmoq uchun. Birinchidan biz mana shu sinfda ko'rib tursizlar, shu yerga dars o'qiydik. Hozirgi ish uchun bizlar uzoqroqdan uy olganmiz. Sinflarimiz onlayn shaklida tarqatiladi va biz onlayn dars o'qiymiz. Hola, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem.
Oi, Sr. Gabriel. Good morning, sir. Good morning. Hi. Tudo bem? Undan keyin biz Paulo Pound holdingi bilan tanishdik. Mr. Pan va uning ayoli Ms. Tatiana bilan, xonim Tatiana bilan tanishdik. Bizni shu damda biz ish qidirayotgan edik. Bular o'z kompaniyasiga bizning biron yangi iddamiz yoki biron yangi planimiz, rejamiz ish qilish uchun bormi yo'qmi degan savolni berdilar. Rejamiz bor edi. Qandoq qila olsak o'sha Osiyodagi, ayniqsa Afg'oniston va O'zbekistondagi o'sha tildoshlarimizda, hamda vatandoshlarimizda yo o'sha xalqimizda bu tomon Brazil bilan bog'lash uchun Beyond Asia degan reja bor edi. Bizda o'sha bo'sha 4 yo'nalishga, 4 yo'nalishga o'sha bu yangi bir startup, yangi bir reja. Ki bu 4 yo'nalishga biz nima qilamiz? Xizmat ko'rsatamiz xalqga, sport bo'yicha, turizm bo'yicha, biznes bo'yicha va ta'lim sohasida qandoq qila olamizki o'sha Osiyoda biz birinchida Afg'oniston, O'zbekistonda, keyin o'sha bizni o'sha vizionimiz yo o'sha qarashimiz juda nima bo'lgan, keng bo'lgan. O'shani qandoq qilib u tomonni bu tomondan bog'la olamiz o'sha 4 ta yo'nalish sohasida. Bizlar bu rejani kompaniya boshlig'i bilan o'rtaga qo'yganda, ular ayni holda bizni rejamizga o'xshagan rejani Afrika mamlakatlari bilan amalga oshirayotgan bo'lgan. Bu yerda o'sha bizni rejamiz o'rtasida o'sha nima qo'shma nuqtalar bor edi. Bu sabab bo'ldiki, bizni shu konseptimiz bularga qiziq tushsa, shuning uchun bular bizga shu ish zaminasini yaratdilar va biz ishimizni bu yerda o'sha Beyond Asia degan projani hozir amalga oshirmoqchimiz. Xudo xolasa 30-chi junda biz bu projani rasmiy shaklda nima qilamiz? Iftitoh qilamiz va xalqimizga bu yerdan turib xalqimizni bu tomonga bog'lash uchun ularga biznes bo'yicha, turizm bo'yicha, ta'lim bo'yicha, sihat bo'yicha qanday qila olamiz? Bu yerdagi o'sha fursatlarni ularga tanishtirib va bizning qo'limizda bor bu yerda fursatlarni qanday qila olamiz xalqimizning manfaati uchun ish olsak. Kompaniyaki biz ishlaymiz bir oilaviy shaklda bu yerda, chunki shu buning uchun biz ham o'z oilamiz bilan bu yerda ishlaymiz. Men ham Surayyo birgalikda ishlaymiz. Hozirga eng harakatimizni qilyaptik, tezroq shu projani nima qilsak, iftitoh qilsak va nihoyada tezroq qila olsak, xalqimizga xizmat ko'rsatsak, o'zi sizlarga ma'lumki, Afg'oniston vaziyati Talibondan keyin juda achinarli bo'ldi. Minglarcha afg'onlar hozir mohajir bo'lib to'xtagan. Bir qatori shu Brazil bashar do'stona vizasi orqali Brazilda kelyapti. Biz qila olamiz shu, chunki bizning projamizda bir bo'limi sosial programmalari bo'lganki, shu kambag'al oilalarga hamda mohajirlar toza keladi, ularga qila olamiz. Haddaqal hech bo'lmaganda bir yo'l ko'rsatib, ularni shu o'sha birinchi bo'rga adapt bo'lishlariga qadar ularga maslahat berib, ularga yordam berish bo'lgan. Brazil bizlar uchun yangi bir mamlakat, juda uzoqqa qolgan Osiyodan Afg'oniston bilan Brazil orasiga o'ta juda bir uzoq nima bo'lgan, fosila bo'lgan. Har holda siz Brazilga kelish bilan multi culture nima bilan, ya'ni bu yerda turli culture bilan mardimning o'sha farhanglar bilan tanishasiz. Ayni holda o'sha Brazilda tarixiga qaraganda Brazilni shu mohajirlar tuzatgan bir nima, juda mohajirlarni juda sevadilar, juda mohajirlarda o'sha ko'nglarini ochadilar. Ayni holda siz bu yerda turli tilga gapirayotgan odamlarni hamda o'sha turli farhanglar bilan topasiz, tanishasiz. Ayni holda juda samimiy odamlari bor, harakat etadilar sizga yordam berish uchun qo'ldan kelguncha va ayni holda sizga o'sha nima deydi, o'sha esosini, o'sha bor tuyg'usini qizg'in shaklda sizga bildiradi.
هر کجان افغانستان، افغانستان ایالر توغسیه فکر قلمن جدا قیقلنمن همه همز کرب ترده که افغانستان بطن خلق یمان شرایطه یشیدلر کبراق فشارلر ایالر استگه طالبلر اکمیتن قلگه آلگندن سان بطن ایالرن ایش قلشگه رخصت برمیده فعالیت قلشگه جامعه‌دن عصب کلشنه استیدلر ایاللرگه یعنی فرماندار صادر کلدلر هیجاب کیش یعنی دن جورنالست ایاللر ماستن استفاده ایتش ایاللر ده تماما قین ایدلر که بلر باشقه ایشله مسلر فعالیت قل مسلر جامعه بول مسلر ایاللر birinchidan kelgandek ta'lim darvozalarini yopib qo'ydilar ayollar to'g'risida. Men har qachon bu to'g'riga o'ylasam ko'p qayg'ulanaman. Istagim shuki toliblar ayollarga ruxsat bersinlar, o'sha islomiy chavkotda ishlasinlar, faoliyat qilsinlar. Islomda hech bir yerga aytilmaganki ayol uydan chiqmasin, ayol ishlamasin. Agar liboslari to'g'risida bo'lsa, bizning farhangi lozdan uyatimiz bor, libosimiz bor, kiyimimiz bor. Har qavm ki Afg'onistonga yashaydi, o'zidan maxsus kiyimi bor. Hech Afg'onistonda hech ayollar hijobsiz emas. Hammasi o'z farhanglariga munosib hijob libosdan istifoda qiladilar. Toliblar shu bahona bilan ki Afg'oniston ayollari hijobsiz shaklda ishlaydilar yo idoralarga islomiy qonunlar murod bo'lmaydi deydi. Bu to'g'ri emasdi. Va men Afg'oniston ayollari kelajagi uchun juda qayg'udaman. Vatan sog'inchi har bir muhojirda bo'ladi. Siz vatandan ayrilgan holda tabiiyki oilangiz uchun ayni holda vataningiz uchun yuragingiz har doim intilib turadi. هر حال در شرایط افغانستان در حاضر یشش چون یعنی مساعده ایماز بزلوش ایشمز در قالدن بردیک ازبیک جورنالست بلر آقا این حال در سابق دولت بلند همکارلیگمز بولیانه چون هم در بارلرمزی که لجاگوک چون بردمز براق شورت شورت تروب وش ریجالرمز شد که لجاگت قراشمز مردمimiz uchun bo'lgan, xalqimiz uchun bo'lgan va vatanimiz uchun bo'lgan tuyg'ularimizni mardimimizga xizmat qilish bilan bildiramiz. Men o'zim ham Afg'onistondan chiqqandan keyin hech qachon bu savolga oxirgacha javob qaytara olmaganman. Vatan sog'inchi ko'p yuragimga ko'p sog'inaman, oilamda, ishdoshlarimda do'stlarimda, vatanimda ayniqsa havo tug'ilgan yerim, katta bo'lgan yerim. Kelganimdan har kimki bu to'g'rida mendan so'raydiki, vataning sog'ingan yo'qsaymi deydi. Hamisha tamog'im to'ladi, gapira olmayman bu to'g'rida. Ko'p qiyindi. Bir yangi o'lkada borib, yangi hayotni boshlamoq biroz qiynaladi odam. Ammo Brazil xalqi mehribonligi, sodiqligini ko'rib, bu ehsosni qilamanki, yaqinda ular bilan yaxshi qo'shilib qolamiz. Ammo juda vatanim sog'inganman. Biz hayotimizda birinchi marta shu futbol bellashuvini o'sha xalqaro komandalar orasida bo'ladigan futbol maydonida Sao Paulo'da ko'rdik. Va bu bizlar uchun juda qiziqli va juda o'sha yuragimizda bo'lgan orzulardan bittasi ediki, bir kun yaqindan ko'rsak hamda bizni o'sha nimamiz, kompaniyamiz Corinthians Team'ini sponsorlaridan bo'lgan. Biz ham hech masala uchun borgan edik, chunki o'sha vazifamiz ijob qilardi borsak maydonga ham futbolni yaqindan ko'rish uchun. Uni yonida bizlar kelajakka istaymizki, To'ron juda futbolga qiziqadi. Shundayki o'zim qiziqadi, men To'ron ham qiziqadi. Kelajakda istaydiki yaxshi bir futbolist bo'lsa.
Shuning uchun biz bordik va trenerlarni ko'rdik va Turonni futbolga o'sha rasmiy shaklda Corinthians komandasiga juda bega mashhur komandalardan bo'lgan futbol komandasi. O'sha birinchi nimalarga to'xtaydi. Uni ro'yxatga ismini berdik kelajakka futbol qilish uchun. Brazilni o'sha shunday aytib o'tdim. Siz bu yerga Brazilni o'sha turli farhanglar bilan, turli tillar bilan odamlarni turli davlatdan 200 davlatdan ortiq muhojir bu yerda Brazilga bor va bu juda qiziq tomon. Siz bu yerda o'sha har xil odam bilan tanishasiz va turli farhanglarni o'rganasiz hamda oziq-ovqatlar bu yerda siz o'sha mazasini ko'rasiz, turli oziq-ovqatlar. Brazilni oziq-ovqatlari o'sha bu yerda ham o'sha Brazil xalqi juda o'sha oshpalov, o'sha o'zimizda o'sha palovimizda pishirishadi, lekin pishirish nimasi boshqa nimada bo'lgan, juda o'sha lobiya bilan palovni juda bu yerga ko'p yeyishadi, restoranlarga, nimalarga. Hamisha fikr qilayman, Afg'onistonga borib, u yerga qanday g'izolar bo'lsa, bizda istifoda qila olamiz, qila olmaymiz. Menga ko'p qiziq ediki, Brazil g'izolari Afg'oniston g'izolari bilan ko'p yaqin. Shu birinchi lobiya, go'sht, shu narsalarga bizlar istifoda qilamiz. Aynan burga istifoda qilganlar. Biz yana g'izoyishga ko'p qiynalmadik, to'g'ridan. Hozir bizga o'zimiz uyda o'zbek palovini pishiramiz. Bu bizning palovimizni Braziliyalar juda yoqtirgan. Xususan bizlar bilan ishlayotgan ishtirokchilarimiz har doim nima qilar, qachon bir palov yesa, o'zbek palov yesa edi. Bu yerda shu Brazilni nimasi, 100 dan ortiq mazalarni totib ko'rasiz, o'sha nimaga. Chunki Brazil o'sha oziq-ovqatga dunyoda ikkinchi supplier bo'lgan, oziq-ovqat va meva bu gaplar Brazilda juda faymon. Ayni holda xalqi juda mehmondo'st va mehmonnavoz. Biz o'zbeklarda hatman musulmonlar jamoasi bor, masjid bor, namoz o'qishingiz uchun va ko'proq musulmonlar boshqa davlatlardan kelgan. Afg'onistondan bizda o'sha birinchi muhojirlardan bo'lib kelyaptik, lekin mana shu o'tgan bir oyning ichida yuzlarcha afg'onistonlik oila Brazilda keldilar va bular bu yerga musulmonlar jamoasi bor va musulmonlar uchun har bir mintaqada bitta masjid bor namoz o'qishlari uchun. Biz kelganga o'sha mintaqaga yashardik, u yerda ko'proq Misrdan, Libnondan va musulmonlar bor edi. O'sha masjidga biz borib namoz o'qirdik. Hozir xudoga shukr mana Brazil shu Bashardistona vizani berishi bilan ko'proq afg'onistonlik vatandoshlarimiz kelyapti. O'tgan hafta bizlar 3 ta afg'onistonlik oilani Sao Paulo'da Brazilda uchrashdik va ular bilan muloqot qildik. Xudo xolasa ular shundoq Brazil jamoasida bo'ladilar va shu yerda hayotlarini kechiradi bundan keyin. Brazilda biz o'sha kelajakimizni yog'dur yorug' ko'ramiz, chunki biz hozir o'sha Afg'onistonda bor o'sha tuyg'u orzularimizni bu yerga amalga oshirmoqchimiz. O'sha o'zimizda bo'lgan o'sha biznes planda bu yerda shu kompaniyamiz ishlayotgan kompaniyamizning o'sha zaminani yaratdi bizgaki, qila olsak o'sha programmamizni yaxshi shaklda amalga oshirsak va o'zimizni oyindamizni bu yerga o'sha kelajagimizni yaxshi yorqin ko'rsak. Hozir xudoga shukr bizning bolalarimiz maktabga shomil bo'lgan va bular chunki biz bitta dalillarimizdan shu ediki, bolalarning kelajagi yaxshi bo'lsa, bolalar yaxshi ta'lim ko'rsa, yaxshi dars o'qisalar va bugun xudoga shukr, ya'ni bu zamina bizga musoid bo'lgan, bu yerga ham davlat tomonidan ham bu yerga bizlarni shu qo'llab-quvvatlagan oilalar tomonidan zaminalar yaratilib va o'sha sekin-sekin o'z o'sha tuyg'ularimiz tomon ketyapti. Men ham kun sayin burga yashab kelaman. Bu eshitgan so'zlar zehnimdan chiqadi va kelajagim uchun ko'p xushbinman. Avlodlarim maktabga boradi, dars o'qiydi. Shu uchun ko'p esas rohatlik qilaman. Afg'onistonga turganimizda bu imkoniyatlar shayad muayyo bo'lmasa edi. Hozir hamma biladi, Afg'onistonga xotinlar uchun ish zaminasi yo'q. Faoliyat uchun ijoza, ruxsat berilmaydi ayollarga. Va o'zimda kelajagim uchun men ko'p xushbinman, ayniqsa bolalarim uchun. Shunday ekan, Asaljon aytdi,
bular ta'lim ko'rishlari, dars o'qishlari bo'lgan yaxshi sharoitda yashamoqlari uchun ko'p xushbinman deyman. Men katta o'g'lim Turonjon maktabdan 11:30 ga ruxsat bo'ladi. Men borayotirmanki, Turonni maktabdan olsam. Katta o'g'lim Afg'onistonga 1-sinf bitirgan edi. Tolibon kelganlari qoldi. Hozir burga qaytadan 1-sinfdan boshlagan. Hozir soat 11:30. Turon maktabdan ruxsat bo'ladi. Kunda shu chog'da men kelib Turonni olaman maktabdan. Keyin shunday daftar boraman maktabga yo'ldan. Salom. Yaxshi edimi? Yaxshi. Dars o'qidingizmi? Qanday edi buruz? Keling, keting. Keting. Come on. Mana hozir biz daftar keldik. Turonjon maktabdan olib daftar kelaman. Kunda shu choqqa daftarga hamkorlarim bilan tanishing. Salom. Oh, salom. Hi. Salom. Salom do'stlar aziz. Meni otim Turon. Nima? Men Brazil kelganman. Men maktab boraman, dars o'qiyman. Bir kompani buzurg bor, o'rganaman. Nima qilaman? O'rga otam ishlaydim. Nima? Men Tim Korinchasdan qo'rqganman. Nima? Tim Korinchasdan bir Tim qavi mashhur. Menam xoliman oyadimga bir futbolist bo'lsam. Nima bu ko'rinchas ko'p yaxshi ko'p masalan shu tim ko'p yaxshi tim. Hamagi bu timda ish ko'radi. Hamagi bu Brazillardan. Hammasi ko'rinchas bor. Ha, masalan, birta, birta as nima, jonje hammasi nimadi? Sopolu, baroz, bu sopolu ko'rinchasi yosh ko'radi. Xush bo'ldim sizlaringizni eshitdim, do'stlar. Sizlar yaxshi, salomat bo'linglar. Nima? Har vaqt sizlar kelingizlar Brazil. Kimizlar sizlarni ko'ramiz, xudofiz. E os outros times, o Palmeiras. O que você acha do Palmeiras? Palmeiras? Não, Palmeiras. São Paulo. Não, Corinthians. São Paulo não. Não, São Paulo. São Paulo não. Palmeiras. Palmeiras, sim. Corinthians, yes. OK. Afg'onistonni tashlab chiqqan o'zbek jurnalisti va uning oilasi haqidagi lavhani tomosha qildingiz. Kelgusi meros dasturimizga qadar xayr, omon qoling. So'nggi yangiliklardan bir joyda xabar toping. Mahalliy va xalqaro hodisalar bilan tanishing. Turli nuqtai nazarlardan ogoh bo'ling. BBC yangiliklari o'zbek, pashto, dari va fors tillarida.